Hurmatli dostlar, Setanta Sport Uzbekistan Telegram kanalı obunachilari va albatta Telegram va albatta Setanta Sport telekanalining muxlislari. Bugun biz navbatdagi podkastimizni boshlaymiz. Ikkinchi podkastimiz. Mening ismim Yevdokim Raimov va bir daniga mehmonlardan boshlaylik. Bugun juda ham qiziqarli podkast bo'lib o'tadi. Bu safar kirib kelayotgan El Clasico haqida gapiramiz. Podcastning mehmonlari La Liga futboli, ispan futboli bo'yicha mutaxassis, mashhur Instagramdagi Vamos loyihasining asoschisi Farrux Ismoilov hamda O'zbekistondagi Barcelona fan klubining asoschilaridan biri Nodir Alibekov va kamina men Yevdokim Raimov. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Farrux, Nodir, mikrofonlaringizni adashmasam yoqdi. Hammasi tayyor. Hammaga assalomu alaykum. Yevdokim, yaxshimisiz? Nodir aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Yevdokim, Farrux va barcha bizni tinglayotgan Setanta Sports O'zbekiston obunachilari, xayrli kech. Do'stlar, avvalambor Yevdokimga va Setanta Sports O'zbekiston loyihasiga minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Nodir akaning fikrlariga qo'shilgan holda taklif uchun o'ylaymanki, bugun ancha-muncha mavzular yig'ilib qolgan. Albatta, sizlar bilan birgalikda bugun ko'p mavzularni ko'tarib chiqamiz. Ha, albatta, bu hattoki shunday ham desak bo'ladi. Bugun O'zbekistonimizda kechki payt bunaqa kuchli yomg'irlar har kun yog'yapti va ana bunaqa kech oqshomida yomg'irdan keyin bu menimcha eng oliy ne'mat. Uxlashdan oldin bunaqa qiziqarli podkastlarni eshitib turish. Keling, endi mavzularga o'tamiz. Bu albatta asosiy mavzumiz bu El Clasico. Bu o'yin shubhasiz markaziy bo'lib turadi har bir kunda. Bu safar Barcelona hamda Real Ispaniya Kubogidagi doirasidagi yarim finalda javob uchrashuvida maydonga chiqadi 5 aprel kuni. Endi avvalambor fikrlaringiz bu uchrashuv haqida qisqacha oldin. Keling, Nodir aka, sizdan boshlaymiz. El Clasico dunyodagi birinchi navbatda turadigan futbol o'yini. Albatta, Argentinada ham El Clasico bor, lekin Ispaniyaniki Madrid, Barcelona bu baribir futbolning gegemonlari hisoblanadi va har bitta o'yin uchrashuvi butun dunyo muxlislarini befarq qoldirmaydi va bu nuqtai nazardan bilamizki, Barcelona hozir inqirozdan sal chetlatilgan holda bu mavsumni o'tkazmoqda. Juda ko'p shunaqa shubhali intrigalar bo'layotgan paytda El Clasico'ni 3 marotaba ketma-ket Real, kuchli Real Madrid jamoasiga qarshi g'alaba qozongan holda bo'yotgani biz uchun albatta Barcelona muxlislari uchun quvonarli holat. Bilamizki, yetakchi o'yinchilar yo'qligida juda murosali kechgan bahslarda ham 3 ochkoni olib g'alaba qozongandik va bu kelayotgan kubokdagi ikkinchi uchrashuvni ishtiyoq bilan kutayotganmiz, lekin achinarli vaziyatlar ham bor. Albatta, bu Kristensenni oyog'idan olgan jarohati, De Jong qatnasha olmayotgani va anchadan beri safdan chetlashtirilgan Pedri va Usmon Dembele kabi yetakchilarni yo'qligi bizning zaif tomonlarimizni ta'kidlamoqda va Real Madrid hozir yaxshi formada. Shuning uchun o'ylaymanki, juda qiziqarli bahs bo'ladi va bu yerda albatta Spotify Camp Nou o'yinda maydonida o'yin bo'layotganiga qaramasdan Realni imkoniyatlari ancha yuqoriroq baholanmoqda. Farrux, avvalambor endi sizni fikringizni ham aytaylik. Yevdokim, rahmat. Hozir mana Nodir aka tomonidan bildirib o'tirgan fikrlarga qo'shilaman. O'zi El Clasico haqida juda ham ko'p gapirilgan, u shunaqangi uchrashuvki, har doim
bir yangi mavzularni ochib beradi har bir o'yin va oxirgi 2-3 ta El Clasico'dan beri meni e'tiborimni bir narsa tortmoqda. Mana El Clasico'ga adashmasam 2 kundan kamroq, 2 kun endi Toshkent vaqti bilan hisoblasak vaqt qoldi. Va har El Clasico'dan oldin Ispaniyada juda ham bir hype, yangiliklar paydo bo'ladi. Misol uchun mana bugun ham umuman nima deydi, juda ham katta shov-shuvli yangilik paydo bo'ldi. Bu o'sha La Vanguardia nashri tomonidan o'sha Tebas Ispaniya prokuraturasiga Barselona haqida yolg'on ko'rsatmalar bergani haqida xabarlar chiqdi. Albatta Barselona o'zi tomonidan komunikado ofisial deyiladi, ya'ni rasmiy bayonot berib o'tdi. Tebasni hattoki La Liga prezidentligidan ketishini so'radi. Tabiiy hol bu Joan Laportaning reaksiyasi edi va Tebas o'zining Twitter'ida bunga hech qanday aloqasi yo'qligi, bu yolg'on xabar, umuman La Vanguardia nashri tomonidan umuman xato xabar berilgani haqida bayonot berdi. Va o'ylaymanki, bo'ladigan El Clasico'ga o'zi o'tgan 20-martdagi El Clasico'da va undan oldinroq o'sha Negreira ishi haqida xabar chiqdi Ispaniyada va mana bilasizmi, mani hayron qoldirgan narsa, mana oxirgi 2 ta El Clasico kamdan-kam El Clasico'lardan biri. Qaysi ma'nodaki, o'zi El Clasico'dan oldin anana bor edi. 2 ta klub prezidentlari har doim o'yindan oldin birgalikda kechki ovqatni yoki o'sha tushlikni qilishardi. Mana oxirgi 2 El Clasico'dan beri bu narsa ro'y berayotgani yo'q. Mana ispaniyalik mutaxassislar tomonidan chiqqan xabarga ko'ra, ertadan keyingi El Clasico'da Florentino Perez va Joan Laporta o'zaro restoranga borishmaydigan bo'ldi. Bu bilmadim qanchalik aloqalari yomonligidan ko'rsatishi mumkin, chunki Negreira ishi bo'yicha ham Florentino Perez o'zining Real Madridning, ya'ni rasmiy pozitsiyasini bildirdi. Agarda kerak bo'lsa, biz ham bu ishda qatnashamiz. Xullas, o'sha La Liganing boshqa klublarini va La Liganing o'zining pozitsiyasini himoya qildi va o'ylaymanki, o'yinga ta'sir qilmay qolmaydi albatta. Oxirgi klassikolarga qarasak, Real Madrid har doim juda ham yaxshi formada yetib keldi. Mana oxirgi o'yinlarini ham ko'rdik. 6-0 Madrid tomonidan g'alaba hamda Barselona tomonidan 4-0. O'ylaymanki, juda ham qiziq o'yin bo'lsa kerak. Hattoki men sizni so'zlaringizga bir narsani qo'shaman. Adashmasam, bu ketma-ket ikkinchi bor Real hamda Barselona boshliqlari birga tushlik qilmagan va hattoki 19 martda bo'lib o'tgan El Clasico La Liga, albatta o'sha La Liga paytlarida, o'sha paytdagi El Clasico'si, hattoki Florentino Perez umuman o'yinga ham kelmagan. Keyingi kun Real Madridning basketbol jamoasi basketbol Yevroligada o'zining muntazam mavsumining o'yinida qatnashgan va o'sha o'yinga, basketbol o'yiniga Florentino Perez keldi. Endi bir savol Nodir akaga ham beramiz, lekin savoldan oldin hozir Telegram kanalimizga, Setanta Sports O'zbekiston Telegram kanalimizga biz so'rovnomani ochdik. Navbatdagi El Clasico, El Clasico'da kim g'alaba qozonadi? Va albatta 3 ta variant Real Madrid, Barcelona durang bo'ladi. Albatta variantlarni tanlang va ushbu so'rovnomani ostidagi kommentariyada, izohlarida savollaringizni ham berishingiz mumkin. Nodir aka, endi sizga savolingiz, endi Barcelona fanatlarining orasida O'zbekistonda sizni hamma taniydi, chunki siz O'zbekistondagi rasmiy fan klubni asoschilaridan birisiz. O'zi kataloniyaliklar bu uchrashuvga qaysi holatda tayyor? Hech kim mabodo o'tkazib yuborilmaydimi uchrashuvni? Jarohatmi, diskvalifikatsiyami? Savol uchun rahmat. Yevdakim, lekin bitta izoh etib o'tmoqchiman. Fan klub rasmiy statusini hali olmagan. U jarayon protsessi yo'lga qo'yilgandi, lekin to'xtatib qo'yilgan. Shuning uchun bizda hali O'zbekistonda Barselonaning rasmiy fan klublari mavjud emas, ya'ni Barselona tasdiqlagan fan klublardan. Lekin Barselona bizani taniydi, bizda muloqot ham bo'lgan Barselona vakillari bilan. Biz astoydil
doim Qozog'istondagi va Rossiyadagi, hattoki Ukrainadagi fan klublar bilan doim aloqadamiz. Ta'kidlab o'tadigan narsamiz bu El Klassikoda albatta o'sha aytganimdek Kristensen, Pedri, Usman Dembele, Frenkie de Jong kabi o'yinchilar qatnasha olmaydi. Ya'ni ular jarohatidan tiklanishmoqda, El Klassikoga ulgurishmaydi. O'yinga keladigan bo'lsak, albatta bu o'yin doim turnir jadvaliga qaramagan holda boshqacha o'yin bo'ladi, jang bo'ladi, maydondagi jang va bu yerda ko'proq Barcelona Real Madrid emas, balki Kataloniya Ispaniyaga qarshi bahs deb qabul qilinadi va bu yerda imkoniyatlar Real tomonida ko'proq bo'ladigan bo'lsa, Barselonani Xavining yangi Barselonasiga o'rganib qoldik, yangi uslubi bu ikkinchi nomerda ham o'yna olishi, ya'ni oldinlari Barselona faqat birinchi raqamdan kelib chiqqan holda maydonda harakat qilardi. O'rtacha 65% ko'proq nazoratini nishonga olgan holda, lekin birinchi o'yinda, aynan mana shu Copa del Rey'ning birinchi o'yinida Barselonani ko'rdikki, ular ikkinchi raqam ostida harakat qilishdi va o'sha Kessié tomonidan atakaga borib vaziyatni aniq qotgandi, Militao avtogol kiritgandi. O'sha gol yagonaligicha qolgan. Bu hammamiz uchun lol bo'lgan holat, chunki biz butun jamoa avtobus shaklida Barselonaga noodatiy edi. Bu o'rganmaganmiz bu narsaga. Va shu natijaga qarab biz ishonmoqdamizki, La Liga mavsumida ham 9 ta gol atiga o'tkazib yuborgan, undan 2 tasi avtogol bo'lgan. Shuning uchun biz ishonamizki, gollar Jakob bo'lmaydi. Albatta Ter Stegenning hozirgi formasiga taqalgan holda Rauxo o'zini ko'rsatmoqda, yana jarohatlardan tiklanib va niyat qilamizki, biz uchun kamida Durang qoniqarli hisob bo'ladi va Durang o'ynab biz keyingi bosqichga yo'l olamiz deb umid qilamiz. Aytgancha Nodir aka, siz Mark-Andre ter Stegen haqida gap qoldirdingiz. Hozir bilasizmi, ko'plar jurnalistlar bu gapni aytyapti. Barselonada oxirgi yillardan nahotki barqaror, stabil o'ynaydigan darvozabon paydo bo'ldi. Bu qandaydir termin bilan qo'shilasizmi yoki yo'qmi? Bilasizmi, Barselonaning tarixida juda ko'p mahoratli darvozabonlar bo'lgan. Vitor Baia kabi, Viktor Valdes, Claudio Bravo va hozirda Mark-Andre ter Stegen bo'lgani bilan Barselonaning o'yin uslubi o'zgardi. Ya'ni oldinlari Barselonada bitta vaziyat bo'lsa-da, darvozabonlar passiv holatda darvozasini oldida turardi va bitta moment bo'ladi, o'sha bitta momentni ular olib chiqish kerak. Bo'lgan vaqtda vartarni konsentratsiyasi baribir 90 minut mobaynida yo'qolishi bu tabiiy holat. Hozirda esa Mark-Andre ter Stegen biladiki, atakalar juda ko'p bo'ladi raqib tomonidan, shuning uchun u har doim tayyor. 9 ta o'tkazilgan gol butun mavsumda bu rekordga ketyapti Barselona. Bu albatta jamoaviy harakatlarni, ya'ni himoyada grammatni deydi-yu, grammatni o'yinni hisobiga 9 tagina gol bo'lgan. Albatta omad ham bizga to'g'ri kelgan, ya'ni var bo'lgan vaziyatlarda ham bilamizki gollar hisobga olinmagandi, lekin o'sha varda ham hamma narsa ko'rinib turgan, turishdi noto'g'ri holatda gol kiritilganligi inobatga olgan holda o'sha 9 ta golni biz o'tkazganmiz. Mark-Andre ter Stegen albatta bu mavsumni eng yuqori saviyada o'tkazmoqda, buni tan olish kerak va lekin Valdesni masalan zaslugi deydi-yu, erishgan yutuqlarini
tan olgan holda shuni aytishim mumkinki, baribir Ter Stegen Valdesga yaqinlashmoqda, chunki Valdes nechta trofey olgan. Uni olib qarasa, mayli, ko'p joylarda masalan javni qisayifli qilmagan bo'lsa-da, trofeylar bo'yicha baribir oldinda. Bilamizki, tarixda o'sha trofeylar qoladi. Va Zamora trofeylarini o'sha eng kam o'tkazgan darvozabonligi beriladigan mukofot ham Valdesga tegishli rekord bo'yicha. Shuning uchun Mark-Andre Ter Stegen zo'r mavsum o'tkazyapti, lekin hali hammasi oldinda. Hurmatli do'stlar, bizning podkastimizni davom ettiramiz va sizga eslatib qo'yaman, Telegram kanalimizda so'rovnomani yoqib qo'ydik 10 minut oldin. Navbatdagi El Clasico'da kim g'alaba qozonadi? Hozirgi natijalarga ko'ra, ayni daqiqada 54% Real Madridga ovoz bergan, 42% Barselonaga va 4% Durangga, o'sha Durang tugmachasiga bosgan, lekin shunda ham bo'lishi mumkin. Asosiy vaqtda Durang bo'ladi va biz balkim penalti ko'ramizmi, balkim qo'shimcha ta'lim. Va albatta bu so'rovnomani tagida izohlar bor. Izohlarda savollaringiz berishingiz mumkin. Va albatta Farrux Ismoilov hamda Nodir Alibekov qiziqarli savollarga javob berishlari mumkin. Endi Farrux, agar mumkin bo'lsa sizga o'tamiz. Sizga savol aynan Carlo Ancelotti haqida. O'zi asli Carlo Ancelotti hech qanaqa kritika, o'sha kritika deylikmi yoki qanaqadir uni yaxshi qachsonlar deylikmi, Carlo Ancelotti baribir top 5 dunyoda menimcha kiradi murabbiylardan biri, erishgan yutuqlari juda ham yirik hisoblanadi. Lekin oxirgi paytlar hamma mishmishlar uni boshqa klublargami, terma jamoalargami yuboryapti Carlo Ancelottini. Lekin Realga qarasak, Realda muncha katta pasayish yo'q. Ha, afsuski La Liga chempionatida balkim hozir Barselona bir bosh ustundek, lekin o'zi katta pasayish yo'q. Sizning fikringiz aynan Carlo Ancelotti haqida, Realning uslubi haqida rostdan ham nimadir o'zgarganmi yoki yo'q? Do'stlar, haqiqatan ham mana kelib klassiko Carlo Ancelotti uchun umuman katta sinov bo'lishi mumkin, chunki xabaringiz bor, mana oxirgi klassikolarda Madrid juda ham yaxshi formada kelayotgan bo'lsa ham, nima deydi, natija Florentino Perez, Real Madrid muxlislari yoki Carlo Ancelotti futbolchilar kutgandek bo'lmayapti. Oxirgi paytlarda o'zi juda ham ko'p Carlo Ancelotti mavzusi ko'tarildi. O'zi mening fikrimcha dunyoda eng kam tanqid qilinadigan murabbiy bu Carlo Ancelotti. Juda ham ko'p murabbiylar uchun bu ustoz hisoblanadi. O'zi hozir podkastda eshitayotgan insonlar biladi Carlo Ancelotti karyerasi davomida, ko'p yillik karyerasi davomida nimalarga erishganini. U top jamoalar bilan ishlay oladi. O'sha даже kiyim almashtirish xonasini ham o'zi qo'lidan kelguncha, aytaylik, o'sha oyoqqa qo'ya oladi. Hamma futbolchini hurmat qiladi. Lekin o'sha mana shu podkastga tayyorlanish jarayonida shunaqangi bir yangiliklarga ko'zim tushdiki, Florentino Perez Carlo Ancelottiga o'zi oxirgi klassikolardan oldin aytib kelgan: klassikoni yutishimiz kerak. Agar yutmaydigan bo'lsak, xayrlashuvga ham borishi mumkin. To'g'ri, Real Madrid hozirda Chempionlar Ligasida ishtirok etmoqda, asosiy favoritlardan biri. Lekin shaxsan Florentino Perez uchun Chempionlar Ligasi, bu Chempionlar Ligasi va El Clasico eng muhim o'sha natijalardan hisoblanadi. Xabaringiz bor, Carlo Ancelotti hozirda Braziliya terma jamoasi bilan ko'p bog'lanmoqda. O'zi ham bu borada javob berdi. Braziliya men bilan qiziqayotgani meni juda ham xursand qiladi dedi va o'yindan keyingi o'sha matbuot anjumanida aytib o'tdiki, yo'q, mening Real Madrid bilan 24-yilgacha shartnomam bor. Agarda hamma ishimdan xursand bo'ladigan bo'lsa, men 2034-yilgacha Madridni boshqarishga tayyorman dedi. Mening fikrimcha, Carlo Ancelotti ajoyib murabbiy. Faqatgina agar ertangi El Clasico, ya'ni 5-apreldagi El Clasico'da natija qanday bo'lishidan qat'iy nazar, o'ylashib Carlo Ancelotti ham o'zi ketish payiga tushib qolgan. Chunki terma jamoalarda hali faoliyat olib bormagan va Braziliya terma jamoasi, bu o'zingiz bilasiz, yulduzlarga to'la jamoa, har doim yangi talantlar chiqib keladi.
Xavi mening fikrimcha juda ham ko'p O'zbekistondagi o'zimiz biladigan, hurmat qiladigan futbol mutaxassislari tomonidan ham aytib o'tildi. Xayrulla Hamidov, Bobur Akmal va boshqa insonlar aytdi. Xavi hozirda xuddiki Carlo Ancelotti'ning strategiyasi deymiz, umuman taktikasiga qarshi bir qadr formada topgandek. Lekin avvalgi yil klassikolar mana bo'lajak yil klassikolar bilan solishtirib bo'lmaydi, umuman boshqa o'yin. Bu yerda aytib o'tdingiz, mana Nodir aka tomonidan ham aytildi, hamma narsa bo'lishi mumkin. Penaltilar seriyasi, qizil kartochkalar va hozir yana bitta ma'lumotni qo'shimcha qilib ketmoqchi edim. Hozirda Real Madrid muxlislari, ayniqsa Ispaniyadagi Real Madrid muxlislari juda ham xavotirda. Nimaga? Chunki El Clasico'nu boshqargan hakam bu Juan Martinez Munoera. Ularning fikricha bu umuman Barcelona'ga yon bossa degan hakam va 70% o'sha haqida yana alohida xabar beriladi. 70% o'sha Real Madrid muxlislari aytayaptiki, bu hakam Real Madridga qarshi chiqadi. Xuddiki o'sha Negreirichning davomchisidek. Lekin ko'ramiz. El Clasico'da ko'ramiz hammasini. Endi Farruh, sizga birinchi savolni ham izohlarimizdan beray, chunki oldin ham aytib qo'ygandim, muxlislar bizga savollar yo'llashni boshlashdi. Bu savolni sizga Osimbek degan user yubordi, lekin bu adashmasam, nafaqat El Clasico haqida, balki faoliyatingiz haqida. Osimbek shunaqa savol yubordi-ku. Farruh aka, nega Instada passiv bo'lib qoldingiz? Bu adashmasam, u aytayapti Vamos loyiha haqida. Chunki siz juda ham mashhur Instagramda Vamos loyihasiga start berildingiz va ushbu loyiha haqida bir og'iz so'z aytib bersangiz bizga, balkim kimdir bilmaydi. Yevdakim, savol uchun rahmat. Hozirda men o'zim ham ko'rdim savolni. Osimbek, savolingiz uchun rahmat. Instagramda passiv emasmiz, harakat qilyapmiz, maksimal o'sha oxirgi chiqayotgan xabarlarni, reportajlarni berib borishda mana har kuni adashmasam bitta bo'lsa ham video qo'yishga harakat qilyapmiz. Endi o'zingiz bilasiz, vaqt bilan muammolar bor, boshqa ishlar. Vamos loyihasiga keladigan bo'lsak, o'zi to'g'risini aytaman, Nodir akani bir necha yillardan beri bilaman, o'sha Uskule fan klubini asoschisi o'sha necha yillardan beri va hozirda havaskor futbol va yana bitta hozir loyihaga qo'l urishdi ular tomonidan, o'sha futzalchi, yangi futzal yulduzlarini yetkazib chiqarish bo'yicha akademiya ochildi. O'sha Nodir akani ijodini kuzatganimda ham o'sha ko'plab nima deydi, o'sha original yangiliklar bo'lardi Nodir aka tomonidan va men o'zim ispan tilini bilganim uchun ispaniyalik reportajlarni juda ham ko'rardim ko'p va o'zimga o'zim savol berdim, agarda mana shu reportajlarni o'zbek tiliga tarjima qilib taqdim etsak va bu loyiha umuman bu fikr o'zimga yoqdi va mana shu videolarni olib tarjima qilish va o'sha o'zimni fikrlarimni ilova qilgan holda o'sha muxlislarga taqdim etiladi Vamos loyihasida. Vamos ispan tilida qanday tarjima qilinadi deb so'rashadi ko'pchilik, shu yerda aytib o'tmoqchi edim podkastda. Bu degan bu olg'a, ya'ni rus tilida davay deydi-yu, shunga o'xshagan va ispan tilida eng ko'p ishlatiladigan so'z. O'ylashimcha, Osimbek hamda Yevdakim, sizning savolingizga javob berdim. Va men sizning javobingizga bitta narsani ham qo'shib aytishim shart. Nodir Alibekov nafaqat bu zo'r loyihalarni davom ettiryapti, balkim oxirgi paytlarda Professional Futbol Ligasining Telegram kanali obunachilari agar kuzatgan bo'lsa, Professional Futbol Ligasi hattoki adashmasam Nodir aka Alibekov bilan hamkorlik hozir qilyapti va yangi sayt ochilgan futzal.uz. Ushbu saytda nafaqat oddiy natijalar, protokol, balkim yirik platforma, statistikalik platforma bor va hammaga tavsiya qilaman, nafaqat katta futbol muxlislariga, balkim futzal muxlislariga tavsiya qilaman ushbu saytga kiringlar. Juda ham batafsil va ma'lumoti yengil keladi va o'shandan keyin aytgancha Nodir aka sizga savol, bu savolni sizga yubordi bitta username'dan savol keldi. Real Madridning hozirgi muammosi himoya. O'sha himoya haqida nima ayta olasiz Nodir aka? Bu bitta odamdan hozir obunachilarimizdan savol keldi. Siz endi sizga keldi-da. Tushundim. Rahmat, Yevdakim.
obunachiga ham rahmat savol uchun. Albatta men Barcelona muxlisi sifatida emas, balki neutral muxlis sifatida javob berishga harakat qilaman. Real Madridni himoya chizig'i o'ta kuchli nomlarga qaraydigan bo'lsak, lekin ularda ham xuddi top ko'plab top klublarining holatiga qaraganda ushbu jahon chempionati qishda bo'lib o'tganligi sababli ko'plab o'yinchilar, top o'yinchilar, milliy terma jamoalarda qatnashib kelgan o'yinchilar перегрузка, nima deydi, oyog'ini masalan o'sha mushchalarini перегрузкалары deb ko'plab jarohat olishdi. Shu jumladan Alaba masalan bilamizki Alaba Real Madridning o'sha bizda Araujo bajargan ishi Real Madridda ko'proq Alaba bajarib berardi. Militao bilan juftligi juda kuchli o'yin ko'rsatib kelgan va Grandlarga qarshi bo'lgan o'yinlarda ham bu narsalarni ko'rganmiz. Alabaning yo'qligi ko'plab muammolarni yuzaga keltirmoqda. Alaba jarohatidan oldin natijalar boshqacharoq bo'lgan, lekin men shu Alaba bilan bog'lagan bo'lardim va bunga qo'shimcha qilib aytadigan bo'lsam, bu mavsumni Real Madrid rejuvenatsiya, o'sha yangi pokoleniyani, o'sha yangi kelajakni kashf etmoqda va Marcelo bilan xayrlashdi. Marcelo'ning o'rnini yopishga ko'zda tutilgan Ferlan Mendy esa jarohatdan chiqib, yana jarohatlarga kirib ketyapti. Bu yo fizioterapevtlarni muammosi yoki Ferlan Mendy'ni sog'lig'i o'ta talab etiladigan darajada emasligidan izohdir. Albatta 10 tomon flangini gapiradigan bo'lsak, u yerda qariyalardan biri Carvajal, Dani Carvajal. U ham yosh o'tgan sari formasini, o'sha saviyasini biroz tushirgan va unga raqib raqobatchilik qiladigan Adrias Sola u mavsumni masalan o'ta saviyasida o'tkazayotgani yo'q. Shuning uchun Carvajal asosiy tarkibda ko'p o'yinlarda tushyapti, lekin raqobatchilik bo'lmaganida siz o'zingizni eng zo'r qobiliyatingizni namoyish qilishga biroz nimadir yetishmasligi mumkin-da. Mana shu holat deb Real Madridning himoya chizig'ini ta'kidlagan bo'lardim. Albatta bunga qo'shimcha qilib Casemiro'ni ketganligi, ya'ni Casemiro yakir sifatida o'sha opornoy zonada butun atakalarni raqiblarning atakalarini boshida o'sha yerda uzib tashlardi va hozir uni yo'qligi endi biroz vaqt talab etiladi. Chuamini ham masalan Kamavinga ham ular o'zini formasini topgunicha Real Madridni safida o'zini yetakchi sifatida his qilib o'ynasa bu biroz vaqt talab etiladi va o'shanda albatta umid qilamizki Real Madrid ham o'z natijalarini undan ham yaxshilashga erishadi. Nodir aka, yana xuddi shu obunachimizdan yana bir savol keldi, lekin adashmasam bu savol endi qani desam El Clasico 2020 tur haqida. Endi bilmadim bu hozir ushbu savol podkastimizga mosmi yoki yo'q, sizga aytib qo'yay bu savolni. Transferlar haqida gaplashsak, bu ikki jamoa 2024-yildagi yangi o'yinchilar El Clasico'ga qanday ta'sirlar o'tkazadi? Ot keling, agar mumkin bo'lsa, men bu savolni ozgina o'zgartiraman. Endi baribir Realni va Barselonani butun dunyo kuzatadi. Endi har xil mishmishlar kelaveradi, ham Real tomonga, ham Barselon tomonga. Masalan qaysidir o'yinchi kelish mumkin. Endi fikringiz bo'yicha balkim qanaqadir mishmishlarni eshitgandingiz, qaysi o'yinchilarni Barselona kuzatadi? Chunki siz ayniqsa Barselonani ko'proq kuzatasiz. Так, agar transferga keladigan bo'lsak, vaziyatdan kelib chiqqan holda hozir La Liga bilan bo'lgan kelishmovchiliklar financial fair play talablariga binoan Barcelona hozir 200 million evro defitsitda, ya'ni oylik o'sha
zaplatni vedomost deydi, o'shanda 200 million defitsitimiz bor. Agar uni masalan tekshiradigan bo'lsak, bir-bir formulasiga kelgan holda biz transferlarni keyin amalga oshira olamiz. Ya'ni bu klub topayotgan foyda va u ajratilayotgan oyliklarini nisbati, o'sha koeffitsient. O'shani to'g'rilash maqsadida Barselona Gerard Pique bilan shartnomani uzgandi. Griezmann'ni Atletikaga birinchi ijara asosida berib, keyinchalik sotib oldi ham arzonroq narxda, kelishilgan narxdan arzonroq. Va hozir xuddi shu narsani Alba va Busquetslar bilan amalga oshirishni rejalashtirgan. Sergio Roberto ham o'z maoshini qisqartirgan. Albatta yetishmovchiliklar bor. Shuning uchun bir-ikkita yetakchilar ham safni tark etishi ko'zda tutilmoqda. Ularni o'rnini kim bosadi? Ya'ni o'sha transfer maqsadlarimiz kim? Bu albatta bizda o'ng tomon himoya. Hozir o'sha bo'yicha biz Villarrealni o'ng tomon himoyasi Foydni ko'zda tutgandik, lekin narx navosi baland bo'lganligi uchun boshqa variantlarni ko'rishga ham shortlist deydi-yu, bitta ro'yxat tuziladi va qaysi biri to'g'ri kelsa o'shani olishadi. Hozir Monakoda o'ynayotgan Vanderson braziliyalik o'ng taraf himoyachini ko'zda tutishmoqda. Lekin bu prioritetni maqsad emas, chunki o'ng tomonda biz bilamizki, mana hozir Kunde o'ynamoqda, Sergio Roberto bor masalan, kerak bo'lsa o'sha joyda Dest ham, Serginio Dest Milanda ijarada, hozir to'p so'rayotgan u qaytib keladi, Milan uni sotib olishga rad etdi. O'sha opsiya vikupa ishlatmaydigan bo'lishdi. Bu himoya chizig'i. Albatta bizda yarim himoyada ham agar Busquets Barselonani tark etadigan bo'lsa, uni o'rnini masalan faqat Frenkie de Jongni o'zi bosa olmaydi, lekin Frenkie de Jongni ham kelajagi hozir savol ostida, chunki Manchester takliflarni berishdi tinmayapti va inqirozni hozir ekonomik situatsiyamiz inobatga olgan holda shuni aytishimiz mumkinki, Frenkie de Jong ham Barselonani tark etishi ehtimoli bor, yo'q emas. Va ro'yxatda Gundogan bor, chunki Gundogan erkin agent sifatida kelishi mumkin, qo'shilishi. Unga qo'shimcha qilib Lionel Messi haqida gap-so'zlar ko'p bo'lmoqda, ya'ni Lionel Messi xayrlashayotganda ham u niyat yo'q edi o'zi ketishga, lekin majbur bo'lgan, chunki klubimizni inqirozdan saqlab qolish uchun. O'sha hozir Barselonaga yana qaytib bormoqchi, Antonella va farzandlari hammasi Barselonaga qaytish niyatida. Ular hozir uyini yana jihozlashmoqda, ya'ni Sport Gym kompaniyasiga 100 ming yevro Messini hisobidan ketdi. O'sha Barselonadagi uyini yana eng oxirgi trenddagi trenajyorlar bilan to'ldirib berishlari uchun. Bu degani Messi Barselonaga qaytish niyatida, lekin muammolar bor. Laporta bilan munosabatlari yaxshi emas. Ter Stegen va Dembele bilan ham biroz tushunmovchiliklar bor Messida, shuning uchun hech mumkinki Lionel Messi qaytishi bu 80-20 desek ham bo'ladi. Va atakaga, napadeniyaga Lewandowski qaramoqda. Fati 9 rolini bajarib bera olmasligini ko'rdik. Shuning uchun braziliyalik o'sha 20 yoshgacha bo'lgan chempionatda ham o'zini to'purarlik qobiliyatlarini ko'rsatgan Vitor Roque uni hozir olish muzokaralari olib bormoqda. Vitor Roque etdi va yoshligidami, yoshligi endi o'zi ham yosh, hali 17-18 yosh, kichkinaligidan Barselonani kuzatib borgan va faqat Barselonada o'ynashni orzu qilayotganini ta'kidlab o'tgan. Shuning uchun boshqa takliflarni agentiga aytdiki, yana ko'rib chiqmagin, faqat Barselonani taklifini ko'rib chiqqin deb aytilmoqda. Shuning uchun bu yerda albatta ro'yxatlar juda ko'p, lekin bu mish-mishlar, ya'ni bilamizki, ommaviy axborot vositalari ham o'z kunini ko'rish uchun qanaqadir infopovodlar qidiradi, qanaqadir hype'da yurish uchun har xil nomlarni Barselona bilan bog'laydi, lekin Barselona hozirgi kunga kelib hech kimni imzola olmaydi.
Yap şunda. Endi hurmatli dostlar, o'zimizning asosiy mavzuni davom ettirishdan oldin men sizga hozirgina yetib kelgan xabarni aytib qo'yay, hurmatli dostlar. Taniqli mutaxassis Alisher Nikimbayev Telegramdagi sahifasida yozishicha, ayni vaqtda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi 17 yoshli o'smirlar o'rtasida jahon chempionatiga mezbonlik qilish uchun ariza topshirmoqchi. Bu juda ham yaxshi xabar. Va endi Telegram kanalimizdagi so'rovnomani endi bitta kichik baribir o'sha dastlabki natijalarni ko'rish kerak. Hozircha Real Madrid muxlislari 54% ovoz Real Madrid g'alaba qozonadi deb, Barselonaga 42% ovoz bergan va 4% durang bo'ladi deb aytishgan. Endi Faruq, siz uchun ham savol bor. Muxlislardan keldi. Birinchi savol Muhammaddan keldi. Muhammad ismli boladan. Alaba kuchlimi yoki Araujo? Shunaqa oddiy shunchaki savol. Alaba mı yoki Araujo? Tushunarli. Endi bu savolga qanday javob bersak bo'ladi? O'zi David Alaba ham juda ham stabil futbolchi hisoblanadi. Nodir aka aytib o'tdi, David Alabasiz o'zi Real Madrid juda ham qiynaladi. Bu fikrga qo'shilaman. Chunki David Alaba o'zingiz bilasiz, o'sha Avstriya terma jamoasining ham lideri hisoblanadi, lekin o'sha Real Madridda oxirgi o'yinlarni hisobga oladigan bo'lsak va Araujoning hozirgi formasi, o'zimman bu ikki futbolchini solishtirmagan bo'lardim. O'ziga yaxshi pluslari bor, lekin liderlik tomonidan Araujo va oxirgi o'yinlardagi o'sha Barsaning g'alabalariga, o'sha top quruq seriyalarga qo'shayotgan jihatini hisoblaydigan bo'lsak, Araujo ozroq ustundek tuyulmoqda menga. Va navbatdagi savol sizga Yoqubov Jamolxondan keldi, Faruq. Xayrli kech, savolim bor edi Faruq akaga. Agar El Clasicoda Real Madrid yana mag'lub bo'lsa va Chempionlar Ligasi ham qo'ldan chiqarsa, qaysi murabbiy ideal deb hisoblaysiz? Va izohlarda Yoqubov Jamolxon hattoki yana 3 variant bizga taqdim etdi. Raul, Zinedin Zidan hamda Mauricio Pochettino. Aha, chunki do'stlar, menimcha savol agarda Ancelotti ketadigan bo'lsa, Real Madrid murabbiyligiga ideal kandidat, to'g'rimi? Mening o'zimning shaxsiy fikrimcha, o'zi Raul Gonsales bir necha yillardan beri proyekt sifatida tayyorlanib kelmoqda. Muxlislar tomonidan, Florentino Perez tomonidan va Real Madridning ijroiya direktorlar ijroiya qo'mitasi tomonidan juda ham hurmat qilinadigan inson hisoblanadi. Ikkinchi variantni ham o'sha El Chiringuito boshlovchisi Jose Pedrero berdi. Bu Arbeloa variant. Menimcha Arbeloa Real Madrid U14 da ishlashni boshlagan. Bir necha yillar oldin hozirda o'sha juvenil A, ya'ni Real Madridning 3-chi jamoasi, asosiy jamoa yoshlar Kastilya va juvenil A'ni boshqarib kelmoqda. Mening fikrimcha Real Madrid uchun ham, umuman ispan futboli uchun ham agarda Florentino Perez Carlo Ancelotti bilan xayrlashadigan bo'lsa, ideal murabbiy Raul Gonsales. Bilasizmi, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Real Madrid kamdan-kam holatlarda nomsiz murabbiylarni taklif qiladi. U har doim o'sha Real Madridning o'ziga yarasha prinsiplari bor, o'sha 5 o'zining valores, ya'ni o'zining qadriyatlariga amal qiladigan, o'sha qadriyatlarni o'zida bor murabbiyni har doim taklif qiladi. Va mening fikrimcha, agarda Florentino Perez, mening fikrimcha emas, o'zi ko'p mutaxassislar ham buni aytib kelishmoqda, Raul Gonsalesni taklif qilishi mumkin. Agarda Raul o'sha mana shu ishga tayyorligini his qilsa, bilasizmi, bu xuddi parallel o'tkazishimiz mumkin. Xuddi o'sha Barselonaning yoshlar jamoasini boshqargan Pep Gvardiola keyinchalik Barselonani murabbiy bo'ladi va birinchi o'sha mavsumning o'zida ko'rsatgan natijalar o'sha tarixiy, o'zingiz bilasiz, o'sha hamma kuboklarni yutgan, 6 kubok. O'ylashimcha, agarda Raul keladigan bo'lsa, u futbolchilar ham uni juda ham hurmat qilishadi, o'sha Real Madridning afsonasi sifatida va u ham yulduzlar bilan ishlashni biladi va o'ylashimcha ideal kandidat Raul Gonsales.
Endi hurmatli do'stlar, hurmatli tinglovchilar, podkastimiz vaqti hali ozgina qolgan, ozgina vaqtimiz bor, 20 daqiqa deyarli. Va siz savollaringizni yuborishingiz mumkin, ya'ni Telegram kanalimizdagi oxirgi postimizda, ya'ni so'rovnomada, so'rovnomaning tagida izohlarda savolni qoldirsangiz bo'ladi va mehmonlarimiz ushbu savollarga javob berishadi. Nodir aka, sizga savol, endi keling, hammamiz yarim finalning birinchi uchrashuvi haqida gaplashaylik. Chunki men uchrashuvni ham kuzatganimda, ham statistikani kuzatganimda Real Madridda ustunlik Real Madridda edi statistika bo'yicha. To'p egallash bo'yicha 64%, zarbalar bo'yicha 6-3. Burchak zarbalari bo'yicha ham katta ustunlik 11-2, biroq Barselona Militao'ning avtogol evaziga g'alaba qozondi. O'sha Farrux Holden sizga o'sha birinchi uchrashuv haqida bu nimani anglatadi? Bu uchrashuvni уже unutish kerakmi va ertangi uchrashuv umuman boshqacha ketish mumkin? Yoki qanaqadir qanaqadir bunaqa ssenariy takrorlanadi faqat Barselona tomonidan. Ya'ni Barselona na udirjaniye deyiladi-ku, na udirjaniye o'ynaydi hisobni saqlash uchun. Fikringiz haqida ushbu ikkinchi javob uchrashuv haqida. Javob uchrashuv haqida gapiradigan bo'lsak, yuqorida Nodir aka aytib o'tdi, Xavi Barsani o'zgartirdi. Barsa o'sha hisobni ushlab qolish uchun o'ynamaydigan jamoa bo'ldi, chunki o'zingiz bilasiz, o'sha vaqtida Romadan uchralgan klubiyatlar yoki Liverpul o'ylashimcha bu hisobni ushlab turishga hech qachon o'ynamasa kerak. Chunki Real Madrid ham juda ham ko'p hujum qiladi, chunki Madrid biladi, bitta o'yin Camp Nou'da bo'lishiga qaramasdan Madrid bor salohiyatini o'sha hujumchilar bilan birgalikda o'sha parallellar tortiladi. Bu yerda Benzema, Lewandowski, albatta qarama-qarshilikni ko'ramiz. Aroq qolmang, chunki Xavi Vinicius'ga qarshi qurolni yaratib bo'lgan va o'ylashimcha ertaga Barcelona o'zidan o'zi hisobni ushlash uchun o'ynamaydi. Chunki bu futbol Xavi biladi, Real qanday jazolashi va comebacklar bo'yicha Real haqiqiy mutaxassis klub hisoblanadi va o'ylashimcha juda ham hujumkor futbol ko'ramiz. Balkim oxirgi o'yinlarda ko'proq gol urmayapmiz, lekin ertaga hamma narsa bo'lishi mumkin, chunki bu kubok bu yerda ochko berilmaydi, shunchaki keyingi bosqichga chiqish uchun o'ynaladi va menimcha Ancelotti ham yuqorida aytib o'tdik, bilib turibdi o'zi, mana shu o'yindan ko'p narsa bog'liq. U Chempionlar Ligasida g'alaba qozonsa ham ketma-ket Zidane kabi 3 marta, lekin bu yerda o'sha Ispaniyada bilmadim negadir derbi deyishadi. Derbi o'zi bitta o'sha region vakillari o'rtasidagi o'yin, lekin o'sha Ispaniyadagi derbida qanchalik o'sha prezident uchun ham muhimligi va ko'p jihatlardan juda ham muhim o'yin bo'lgani uchun balkim ushbu mavsumdagi oxirgi klassiko va bilamizki ertaga Real Madrid bor hujumdagi, himoyadagi va o'zining o'sha yarim himoyadagi salohiyatini tashlab Barcelona ham shunchaki hisobni ushlab qolamiz va keyingi bosqichga talofatlarsiz o'tamiz deb maydonga tushmasligi aniq. Hujumkor futbolga tayyor bo'laylik. Nodir aka, endi sizning fikringiz javob uchrashuv haqida. Ba, javob uchrashuv haqida gapirishdan oldin bitta narsaga to'xtalib o'tmoqchi edim. O'sha birinchi uchrashuvning natijasiga va o'yin uslubiga qaytadigan bo'lsak, o'sha o'yinda bilasizlar, Lewandowski jarohat tufayli o'ynamagandi va oldinda o'sha Nastri deymiz-ku, Ferran Torres yugurib yurgan, yonida Gavi, Rafinha, sal pastroqda Kessié, Busquets, De Jong bo'lgan. Shuning uchun aytib o'tish kerakki, biz tur berganmiz o'sha quruq o'yinga. Real Madrid shuncha moment yaratganiga qaramasdan biz gol o'tkazmaganmiz. Ertangi o'yiniga ko'z qaratadigan bo'lsak, Lewandowski qaytgan, Lewandowski elchi, outsider elchiga ham mana ikkita gol urdi, bitta galeoy pas berdi. Umid qilamizki, o'z formasini tiklab oladi va o'sha seriyasini davom ettiradi, galeoy seriyasini. Bu buning uchun yonida
top yetkazib beradigan o'yinchilar kerak. Shuning uchun umid qilamizki, o'sha birinchi o'yinga qaramasdan o'sha Farruh ta'kidlaganidek hujumkorroq o'yin, ya'ni koptoni nazorat qilgan holda o'yinni davom ettiramiz. Ha, balkim kontratakalarda bu Kozori hisoblanadi, Real Madridning Kozori. Ular kontratakaga juda yaxshi aniq borishadi, o'yinchilari ham tezkor. Biz albatta bu narsaga tayyor bo'lib turishimiz kerak. Lekin yana bitta narsaga ko'z tashlash kerak, bu Gaviga bo'layotgan har tomonlama, mana bu intrigani deydi, klivita deydi, o'sha har tomonlama bosimli o'tkazishga harakat qilishmoqda, chunki Gavi Xavini ehtirosi bo'ldi. Ya'ni bu jamoaning motorchiki deydi-yu. Yosh bo'lishiga qaramasdan jamoani oldiga suradigan va jamoani ruhiyatini ko'tarib turadigan o'yinchi bo'lib chiqdi. Yosh bo'lishiga qaramasdan, ya'ni o'sha Busquetsni bilamiz, kapitan bo'lishiga qaramasdan u qanaqadir Milan Xatichni o'yinchida ovozi ham chiqmaydi, reaksiya ham bildirmaydi, xarakteri ham chiqmaydi. Barcelona kabi jamoaga o'rganib qolganmiz, masalan, ko'p yillar davomida Carles Puyol kapitan bo'lgan, mana shu Gavi hozir o'sha Puyolni kloni sifatida ko'rilmoqda, ya'ni Kataloniyadan kelib chiqyapti, ya'ni o'zi andalusiyalik bo'lishiga qaramasdan Kataloniyaning akademiyasini o'sha La Masiyadan chiqib kelgan, xarakterini ko'rsatmoqda, oyoq bilan o'ynaydigan joylarga boshi bilan kirib ketyapti. Bu xarakterni belgisi va jamoa ham bu narsani ko'rib, Gavini tinmayotgan harakatlardan bular ham tempini oshirishga harakat qilishmoqda. Ya'ni Gavini o'sha 6-chi raqamni professional kontraktini annulirovat qilishdi. Gavi bunga qaramasdan mana elchiga qarshi maydonga tushdi. Keyinchalik elchilar yuristlari protestlar jo'natishdi, ya'ni ro'yxatdan o'tmagan kontrakt, annulirovat qilingan kontrakt o'yinchi qayta bu mavsumda maydonga tusha olmasligini, shu kabi intrigalar bilan Barselonani chalg'itishmoqchi tayyorgarlikdan. Lekin bilamizki, hamma narsa baribir maydonda hal etiladi. Bu xarakter, bu bilan tug'iladi odam, xarakteri yo bor bo'ladi yoki yo'q bo'ladi. Shuning uchun Real Madridga qarshi bu o'yinchilar albatta qizil kartochkalar ham menimcha bo'ladi, ayniqsa shu Gavida yoki Sibalios, ular ikkalasini oxirgi klassikoda ham ko'rdik, ular provokatsiyalar bilan bir-birini yondirib turishdi desak ham bo'ladi. Shuning uchun kelayotgan o'yinda men o'ylaymanki, kamida durang o'ynaymiz Barselona. Ha, katta rahmat sizga, juda ham katta batafsil javob uchun. Endi hurmatli tinglovchilarimiz, hurmatli obunachilarimiz, sizga ta'kidlab o'tishim kerakki, bizning so'rovnomamiz Telegram kanalidagi so'rovnoma 23:00 da to'xtatiladi. Ayni daqiqada 55% Real Madridga ovoz bergan, ya'ni Real Madrid El Clasico'da g'alaba qozonadi, 41% Barselonaga va 4% durang bo'ladi deb qayd etishgan. Va ushbu so'rovnomaning tagida izohlarda savollaringiz hali ham yuborishingiz mumkin, lekin vaqt juda kam qoldi, chunki Nodir akaga va Farruh akaga ham bitta surpriz tayyorlab berdim. O'sha surprizni podkast tugashidan 5 daqiqa oldin tayyorlab beraman, sizga taqdim etaman va oxirgi savollarni bitta o'qib chiqaylik. Bu savol menimcha juda ham izohlarda katta absurdiy muhokama boshlandi. Ya'ni Zafarbek yozdi: "Messi qaytishni 100% Barsaga." Osimbek unga javob berdi: "Bundan foyda bormi? Dembele yaxshi o'ynab turibdi-ku." Endi Nodir aka, mantiq bu savol menimcha siz uchun. Sizni fikringiz bu haqda. O'zi asli Messini qaytishi menimcha ehtimoli juda kam, lekin bundan foyda bormi agar lekin imkoniyat bo'lsa? Так, bu yerda hozir Dembeleni ham ana qilishyapti, Messini ham, mayli, Messini qaytishiga to'xtaladigan bo'lsam, Messining qaytishi istagi juda katta,
juda katta. Shuning uchun oilasi ham qaytib kelmoqchi, juda xohlashyapti uni Barselonaga ko'nikishga. Parijda adaptatsiyasi unchalik yaxshi bo'lmagan va oxirgi o'yinlarda ko'rib turdikki, PSG'ni ultras fanatlari, ya'ni radikal fanatlari hushday chalib, Messini lider sifatida, jamoa a'zosi sifatida emas, balki dushman sifatida ko'rishmoqda. Shuning uchun Messi ham u yerda qolish istagida emas va shartnomani ham uzaytirmaydigan bo'ldi. Barsaga qaytib kelishi istagini inobatga olgan holda 80-20 shu aytganimdek. Lekin men shu qaytib kelishi effekti bo'yicha to'xtaladigan bo'lsam, Messi tarixdagi eng zo'r o'yinchi, hamma narsani yutgan, nima deydi? Yo narsani o'zi qolmadi uni muzeyida. Lekin bitta narsaki Messi hozirgi shakllanayotgan yangi Barselonaga ziyoni ko'proq bo'lishi aniq. Ya'ni u himoyada yordam bermaydi va qaysidir yosh endi o'yinlarini masalan asosiy tarkibda boshlayotgan o'yinchilarni o'rnini olib qo'yadi. Messi zaminida masalan zaxirada qolishga rozi bo'ladigan o'yinchi emas. U albatta masalan endi Xavi o'rtog'i bo'lganligi sababli Xavi uni asosiy tarkibga qo'yadi, xuddi Pikelarni, Busketslarni, Albalarni o'ynatganidek. Va qaysidir o'yinchi zaxirada qolib ketishi aniq. Zaxirada qolganda Messini zamina qilmaydi. Messi 90 minut o'ynaydi. Shu talabda bajarilsagina u kontrakt imzolaydi. Bu degani Barselonaga zarari o'yin tomonidan bo'lishi mumkin, lekin iqtisodiy nazardan qaraydigan bo'lsak, bu albatta turistlarni yana Barselonaga qaytib kelishi, futbolkalarini sotilishi va Barselonani imijini, reytingini, reputatsiyasini yangi kontraktlarni jalb etishda yordam beradigan richag sifatida qaralmoqda. Bu iqtisodiy nazar tomonidan. Lekin o'yinni stiliga to'xtaladigan bo'lsak, Messi jamoaga albatta o'sha gollari bilan, o'sha jarima to'plari bilan yordam berishi mumkin, golivoy paslari bilan. No, yosh shakllanayotgan jamoani yana orqaga 2 qadam ortga tortib ketishi aniq. Bu mening shaxsiy fikrim, Messiga hurmatni saqlagan holdagi fikrim. Hurmatli do'stlar, hozir men muxlislardan oxirgi savolni o'qib boraman. Farrux aka, agar mumkin bo'lsa, bu savol sizga yo'naltiramiz. Abdullayev 4034 ismli nicknameli odam sizga savol yubordi. Xayrli kech, savolim shuki, bu yozda Real Madrid transferlarda kimlarni xarid qiladi? Endi menimcha bu savolni Farrux Ismoilovga emas, Fabrizio Romanoga berish kerak bu savolni asli. Farrux, bu haqda qanaqadir insiderlarni bilasizmi? Transferlarga keladigan bo'lsak, Real Madridning xabari bor, mana 2 transfer oynasidan beri Real Madrid Kylian Mbappe'ni olib kelishga juda ham harakat qildi, juda ham yaqin o'sha transferga yaqin kelishdi, lekin Kylianning o'zining shaxsiy o'sha qaror qabul qilishi orqali u bizda qoldi va Real Madridning hozirda o'sha ispaniyalik mutaxassislar tomonidan bergan o'sha insider bo'yicha bu haqda men o'zim reportaj ham qilganman, 250 million yevro zaxirasidagi pul bor. Xabaringiz bor, o'zi Real Madrid moliyaviy stabil, mening fikrimcha eng stabil klub hisoblanadi, xohlagan futbolchisini olib kelishi mumkin. O'zi bu borada Xavier Tebas La Liga prezidenti ham o'zining fikrini aytib o'tgan. Real Madrid bitta transfer oynasining o'zida xohlasa Haalandni ham va Mbappeni ham olib kelishi mumkin degan, chunki moliyaviy jihatdan juda ham kuchli klub va o'ylashimcha bu transfer oynasida hujumchi olib kelishga albatta Real Madrid Florentino Perez boshchiligida harakat qilib ko'rishadi. O'sha menimcha ko'pchilik muxlislar bilsa kerak, ularni o'sha Juni Kalafat degan skaut bor, o'sha skautlar bo'limining boshlig'i, o'sha juda ham ko'p braziliyalik futbolchilarni aynan u olib kelgan, o'sha Kazimirodan tortib to Viniciusgacha va ular hozirda Bellingham bilan muzokaralar boshlashgan va ro'yxatda boshqa juda ham ko'p futbolchilar bor. O'zi bu transfer oynasiga yaqin kelganda o'sha qisqarib shortlistga aylanadi, 3-4 ta futbolchidan iborat. Mening fikrimcha albatta
Modrić o'rniga bitta futbolchi, o'rniga bo'lmasa ham uni almashtirib turish uchun bir yaxshiroq yarim himoyachi, hujumkor yarim himoyachi keladi va albatta Karim Benzema fantastik futbolchi bo'lishiga qaramasdan uning ham yoshi o'tib bormoqda va bitta hujumchi ko'rishimiz Farrux endi qisqacha agar mumkin bo'lsa, navbatdagi El Clasico'ga qanaqadir bashorat bersangiz, qaysi hisob bilan uchrashuv tugaydi va qaysi ssenariy bo'yicha bu o'yin o'tadi? Do'stlar, bilasizmi, o'zi mana shu fikr bildirish, ya'ni taxmin qilish bo'yicha dunyodagi eng xato taxminlar meniki bo'lsa kerak, o'zim bu narsaga harakat qilib ko'rmaganman, lekin har doim o'ylardim. Kattaroq o'sha hisobda o'yin tugaydi yo bo'lmasam bu jamoa desam o'shani teskarisi bo'lib chiqadi. O'ylashimcha juda ham hujumkor ko'ramiz, chunki jamoalarda yo'qotadigan narsasi yo'q. Bitta o'yin balki penaltilar seriyasigacha borishi mumkin. O'ylashimcha jamoalar maksimal ko'proq gollarni urishga harakat qilishadi. Aniq hisobni aytish qiyin, endi o'yinga bog'liq bo'ladi. Barselona ham o'zini o'sha hujumkor yarim hujumdagi va yarim himoyadagi salohiyati va Real Madrid ham xuddi shunday harakat qilishadi va o'ylashimcha ko'plab gollar ko'rishimiz mumkin. Ko'ramiz, kim biladi. Nodir aka, endi agar mumkin bo'lsa taxminingiz bu uchrashuv va qaysi ssenariyda bo'lib o'tadi? Durang da qolaman men 1-1 hisob. Va Barselona keyingi bahsga yo'l oladi. Albatta, Real Madridni bosimi ustida o'yin ketadi. Barselona o'sha Real Madrid ochib qoldirgan zonalarni to'ldirib, o'sha yerdan unumli foydalangan holda o'z vaziyatini golga aylantirishga harakat qiladi, lekin o'yin taxminim bo'yicha 60% Real Madrid tomonida bo'ladi. Ya'ni Real Madrid egaligida o'tadi o'yin, 40% Barselonaniki, lekin durang bo'ladi deb umid qilaman, hisob 1-1. Endi hurmatli tinglovchilarimiz, yana bir bor eslatib qo'yaman, deyarli 5 minutdan keyin so'rovnoma to'xtatiladi va oldinroq surpriz haqida aytib qo'ygandim Nodir Alibekov hamda Farrux Ismoilov hurmatli mehmonlarimizga. Men sizlarga kichkina kviz tayyorlab qo'ydim. Ya'ni bu shunchaki El Clasico kviz haqida emas. bu ya'ni viktorina Real murabbiylari tarixi haqida va Barcelona murabbiylari tarixi haqida. Lekin qiziqarliroq bo'lish uchun Nodir akaga men beraman savollarni Real Madrid murabbiylari haqida. Farrux Ismoilovga men beraman murabbiylarni o'zi qani desam Barselona murabbiylari haqida. Keling birinchi savolga o'taylik. Birinchi savol beramiz biz Nodir Alibekovga. Endi Nodir aka, sizga savol shunaqa. Real Madrid tarixida birinchi bosh murabbiy qaysi davlat fuqarosi edi? Umuman tarixidami Real Madrid adashmasam 1903-yilda tashkil topgan edi adashmasam. Bu rasmiy o'yinlarda, rasmiy o'yinlari adashmasam Real Madrid, ya'ni qayd etilgan rasmiy o'yinlarni Real Madrid boshlagan 1910-yilda. Ya'ni bu yildan boshlab Real Madridni tarixidagi barcha murabbiylar qayd etilgan tarixda. Endi taxmin qilaman, chunki Barselonani ko'p bilaman, o'sha shvetsariyalik jamoa Joan Camperla bilan birga boshlashgan, lekin Real Madridda Ispaniyani Portugaliyaga yaqin joylashgani yoki Fransiyaga yaqin joylashganligini inobatga olgan holda fransuzlar deyman, bironta fransuz boshqargan deb o'ylayman. Aytgancha siz Farrux Ismoilovga mo'ljallangan savolning javobini aytib qo'ydingiz, chunki Farrux Ismoilovga birinchi Barselona aytdi. Ochkoni menga o'tkazib yuboringlar. Hech kisi yo'q. Uzr. Lekin aynan Real Madrid haqida gaplashsak, afsuski javobingiz noto'g'ri bo'ldi. Ya'ni Real Madridning bosh murabbiy, birinchi bosh murabbiy rasmiy qayd etilgan tarixda bu Artur Jonson, angliyalik mutaxassis bo'ldi. Bilgandim, shuni.
Hozircha hisob 0-0, lekin bizlar so'rovnomani to'xtatishimiz kerak sababli 5 gacha o'ynamaymiz, 3 gacha bo'lar qiziqarli kvizni davom ettiramiz. Endi shunchaki Farox, endi birinchi savolingizni bu raqibingiz javobini o'zi topdi. Endi sizga boshqacha savol beraman. Sizga savol quyidagicha. Barselonaning qaysi murabbiy qani to'g'ri desam, Barselonaning qaysi murabbiy o'zini ishlagan paytida, o'z davridagi paytida Chempionlar ligasida g'alaba qozondi? Xabi murabbiy kimsiz? Yo, ayniqsa bosh murabbiy, Barselonaning bosh murabbiy sifatida qaysi murabbiy eng birinchi Chempionlar Ligasi yutdi Barselona bilan? Endi adashmasam o'sha Dream Team bo'lgan Barselonada shakllanishdan oldin, o'sha 92-yilda, agar xato qilib Nodir aka to'g'rilashlari mumkin. To'g'ri. Da, Yohan Kroyf emasmi o'sha paytda? To'g'ri. Chunki 92 finalda Sampdoriyaga qarshi 1-0 yutgan, Kuman shtrafnoydan gol urgan. Nodir aka qanday eslaysiz? Shuncha davr oldin 1910-yilda ishlaganimdan keyin 1992-yilda endi ishlaymanda. O'zi men yaqinda bitta o'sha Nodir akani juda ham yaxshi taniydigan odam bilan suhbatlashib qoldim. Mendan so'rashdi, Nodir akani taniysanmi deb so'rashdi. Nodir aka o'zi umuman Barselona klubi akademiyasini, tarixini va futbolchilarini juda yaxshi biladi. Savol bersangiz, o'sha yoshlar jamoasi futbolchini ular biladi. Mana shu narsa hayron qoldirgan, Barselonaning o'sha strukturasiga juda ham kirib ketgan inson sifatida shunday menga aytishdi, o'sha Nodir akani taniydigan bir inson. Rostdan ham shunday. Nodir aka, sizga bir savolim bor. Vincente Del Bosque qisqa davr mobaynida, adashmasam, vaqtincha murabbiy Real Madridda bo'lgan, ya'ni 96-yilda bittagina uchrashuvni o'tkazgan va unda g'alabalik foizi 100% ham desa bo'ladi. Chunki endi albatta boshqa davrlar bo'lgan Vincente Del Bosque da Real Madrid bosh murabbiy sifatida. Lekin agar o'sha bitta o'yinni inobatga olmasak, qaysi murabbiy Real Madridda ishlagan paytida g'alaba foizi eng ko'pi aynan unda bo'lgan? Agar xohlasangiz, sizga hattoki 4 ta podskazka ham berishim mumkin. Men shunda anaqa taxmin qilishga harakat qilaman. Manuel Pellegrini davrida Real Madrid La Ligadagi eng ko'p ochkoni olib chempion bo'lolmagan. Adashmasam 95 yoki 96 ochko qoplagan holda Barselonadan qolib ketishgan. Javobingiz to'g'ri, qo'yildi, lekin Bo'ldi, internet laptopimda internet qotib qoldi Google'da, как раз ana qidirib o'tdim. Bizda hisob 1-1 bo'ldi. Endi Farox, sizga bitta savollar ham beraman. Ikkinchi jahon urushidan keyin ushbu murabbiy ilk bor Barselona bilan ikki marta Ispaniya chempionligini yutdi. Lekin qiziqarli tomoni, ushbu murabbiy ispan emas. O'sha davrdagi trendda bo'lgan Chexoslovakiyami deylikmi, Vengriya deylikmi, Frans Platkodex yoki Sandro Puppo Italiyadek odam emas, Yugoslaviyalik emas. Bu murabbiy Lotin Amerikasining boshqa davlatida. Qaysi murabbiy, qaysi davlatidan? Ismini mayli ham xohlasangiz keyinroq podskastga ham beraman ismini. Tushundim. Aytdakim do'stlar, o'zi bu savollar ispanlarga berilishi kerak.
Doğrusu bu haqida xabarim yo'q. Menimcha Nodir aka bilsalar kerak buni bu murabbiyni. Yo'q. Ja unaqa darajada masalan chuqurlashmaganman Barselona strukturasiga. O'sha kechki 80-yilda va yangi o'sha 90-yillardan boshlab anaqaganman, lekin ja unaqa chuqurlashmaganman. Franco davrida kimdir kelgan bo'lishi mumkin o'sha Franco Real Madridda anaqa diktatorlik anaqa qotgan paytida. To'g'ri, Latin Amerikadan kelgan bo'lsa, qiyin savol. O'yinchini taxmin qilish mumkin edi, Vladislav Kubala deb, lekin murabbiyni yo'q. Islomiy. 1947-yildan iyulidan 1950-yil maygacha Uruguaylik Enrique Fernandez Viola 2 bor Barcelona bilan İspanya chempionligini yutdi, bitta Eva Duarte kubagi yutdi va bitta Lotin kubagi ham yutdi. Hozircha hisob 1-1, lekin asta-sekin kvizimizni yakunga burilamiz, lekin oxirgacha o'ynashimiz shart. Keyingi savol albatta Real Madrid haqida va bu savol Nodir akaga. Nodir aka, sizga savolni shunaqa beraman. Ushbu murabbiy Real Madridga qo'shilishini dekabr oyida e'lon qilindi. Bu murabbiy dekabr oyida keldi Real Madridga. Va qiziq tomoni shundayki, qaysidir vaqt mobaynida bu murabbiy Real Madriddan ketdi va bu murabbiyni aynan dekabr, xuddi shu dekabr, bu boshqa yil, lekin ham dekabr oyida iste'foga chiqarildi. Qanday o'ylaysiz, qaysi Real Madridning sobiq murabbiyi? Bernd Schuster balki. Yo'q, afsuski javob noto'g'ri, lekin bu murabbiy 21-asrda ishlagan aytgancha. Так, 21-asrda eng qisqa ishlaganlarni eslaydigan bo'lsak, bu braziliyalik Luxemburgo bo'lgan va Bernd Schuster. Ha, yana anaqa bo'lgan. Barselonadan geri anaqa Sevilyani sobiq murabbiyi. Lopetegimi aytyapsizmi? Yo'q, Lopetegi jahon chempionatida 2018-yil Rossiyada bo'lgan anaqa deb, po-moyimu, uni nazначениеsi bo'lgan dekabrda emas. Sevilyani sobiq murabbiyi. Familiyasi hozir eslolmayapman. Endi to'g'ri deb javob etganingizda o'shanda aniq tekshirib olsangiz bo'ladi. Lekin siz to'g'ri javob ham berdingiz desa ham bo'ladi, chunki braziliyalik Vanderlei Luxemburgo 2004-yilda 30-dekabrda e'lon qilindi va 4-dekabr 2005-yilda iste'foga chiqarildi. Endi Farroh, qanday o'ylaysiz, to'g'ri deb javob beramizmi, e'lon qilamizmi? Yo'q, bu anaqa noto'g'ri bo'ldi, bu prosta orada anaqa ro'yxat orasida o'tib ketdi. Все должно быть честно, Евдоким, fair play. Bo'ldi, bunga qo'shilamiz, hali ham hisob o'zgarmadi 1-1. Keyingi savolni Farrohga mo'ljallaymiz bu savolni. Bu savol menimcha Farroh siz uchun qanaqa desam osonroq bo'lsa kerak, lekin bu savolni to'g'risini aytgancha bu savolga mantiq qo'shish kerak. Mantiq, chunki bu savol Yevdokim Raimov bilan ham bog'liq. Savol shunaqa. Real Madridning oxirgi 5-6 ta bosh murabbiy haqida gaplashsak, endi balkim 7 oxirgi bosh murabbiy, bu ham qanaqadir sizga qiyin bo'lish uchun. Oxirgi 5-6 ta bosh murabbiylardan orasida Barselonaning bir murabbiy bor edi-ku. Har safar men masalan Surxon futbol klubida faoliyat olib boraman va agar Barselona haqida gap ketganda, men hattoki hammaga aytgandim, men bu murabbiyni qanday ko'rinishini, yuzini tanimayman bu murabbiy. Вот bilmayman bu murabbiy. Men nahotki bu qanday, bir xil payt vaqtim yo'q futbol kuzatish uchun, lekin albatta bu bilan faxrlanmayman, lekin bu murabbiyni hattoki yuzidan tanimayman. Вот mantiq bo'yicha oxirgi
Deylik, Tita Villanova'dan boshlab Xavi Hernandezgacha barcha murabbiylardan qaysi murabbiyni yuzini men bilmagandim, men yaqindagina tanidim bu murabbiyni yuzini. Menimcha Tata Martino bo'lsa kerak. Yani variantlar Tito Villanova, Gerardo Martino, Luis Enrique, Ernesto Valverde, Kiki Setién, Ronald Koeman, Xavi Hernandez. Menimcha Tata Martino. Endi sizga to'g'ri javob beraman. Messi to'g'risi. Mahalladosh. Bu aslı Nodir aka to'g'ri aytdi, chunki u Gerardo Martino bilan Messi aloqasi bor bu bir va ikki Gerardo Martino'ni albatta men kuzatgan edim jahon chempionatida, chunki u Paragvay terma jamoasini boshqargan va bu murabbiy juda ham to'g'ri finalchilar seriyasi bo'yicha juda ham mutaxassis murabbiy hisoblanadi. Va albatta Tita Villanova'ni albatta taniymiz, albatta Luis Enrique'ni mashhur taniymiz, Ernesto Valverde ko'p jamoalarda ishlagan, Ronald Koeman'ni Niderlandiya afsonasi ham desa bo'ladi, Xavi Hernandez. Lekin Kiki Setién qayerdadir chiqib qolgan murabbiyni men hech qachon uzr bilmagandim. Balki men eng yaxshi mutaxassis emasman va bu hisobda hozircha 1-1 qoldi va vaqtimiz o'tib boryapti. Keling shunday qilamiz, 2 gacha o'ynaymiz. Chunki vaqt ham uje chegaralangan bizda. Savol endi Nodir aka sizga savol shunaqa. Real Madridning ushbu murabbiy qani to'g'ri desam bu savollar. Real Madridning bu murabbiy La Ligani yutolmagan. Ispaniya kubogini Real Madrid bilan yuta olmagan. Chempionlar ligasida g'alaba qozona olmagan. Hech qaysi hattoki masalan Bavariyadagi Audi Cup, Copa del Sol shunaqa tovarishchi turnirlarda g'alaba qozona olmagan bu mashhur murabbiy, lekin bitta kontinental kubokda Real Madrid bilan g'alaba qozongan. Qanday o'ylaysiz? Yo'q, Rafael Benites emas. Bitta ham podskazka beraman. Bu murabbiy Real Madridni 90-yillarda boshqargan. Так, 90-yillarda boshqargan. Ha, bitta Mesh Continental kubok bor, xolos. Na chempionat yutolmagan, na kubokni, na Chempionlar Ligasiga hech qaysi. Yub Hankis. Yo'q, afsuski bu ham javob noto'g'ri. Sizga oxirgi imkoniyat bor. Так. Real Madridda. Yana bitta sizga oxirgi podskazka beraman. Bu murabbiy oxirgi joyini aytsam siz birdaniga bilasiz. Asli bu murabbiy ko'proq terma jamoalarda mashhur bo'lgan. Так, ko'proq terma jamoalarda. Xuddi shunday. Lekin Real Madrid bilan ispan to'g'rimi? Araganes, Luis Araganes. Yo'q, afsuski bu уже oxirgi podkast ham oxirgi javobida. To'g'ri javob Gus Hiddink. Oy, bo'ldi, bilamiz endi. Endi Farox, agar siz hozir to'g'ri topsangiz javobni ushbu savolga, siz g'alaba qozonasiz bugungi musobaqada. Agar noto'g'ri topsangiz, bu degani durang bo'ladi, do'stlik durang. Sizga savol shunaqa savol sizga beraman. Savol lekin qani desam, ham qiyin tug'ilishi mumkin, lekin bu murabbiy mashhur murabbiy. Savol quyidagicha. Endi yaqinda bizlar Gerardo Martino bilan haqida gaplashdik. Gerardo Toto Martino Ispaniya Super Kubogini bir marta yutdi. Lekin yana bitta mashhur murabbiy bor, unda ham bitta zo'r sovrinlari bor. U ham 90-yillarda ishladi va bu murabbiy juda katta merosni hozirgi futbolga juda katta merosni qoldirdi, bir odamlik katta merosni.
Bu odam ham Barcelona bilan, ham Ispaniya kubi, ham Super kubok, ham Yevrokubokda muvaffaqiyatli qatnashdi bu bosh murabbiy. Kim edi u? 90-yillarda Barcelona'da ishlagan va o'zi bilan bitta bir odamlik katta zo'r merosni qoldirgan hozirgi futbolga. Endi katta merosni qoldirgan deganingiz menga bir o'sha fikrni beryapti. Bu yana o'sha mashhur gollandiyalik Letuchi Gollandiyets deb aytishadi. O'sha gollandiyalik Yohan Kroyf haqida ketgan. Bilmadim fikrimga, mana shu gollandiyalik, lekin Yohan Kroyf emas. Nodir aka bir to'g'ri aytdi, lekin gollandiyalik ham emas, chunki Yohan Kroyf 88-yildan boshlab ishladi, 96-yilda tugadi. Bu murabbiy esa faqat 90-yillarda ishladi va bu murabbiy tasodifan bunday bo'lib chiqdi, taqdir. Bu murabbiydan keyin dunyo futboliga bir odamlik meros qoldirib ketdi. Hozirgi futbolga ham. Juda ham qiziq. Nodir aka, sizda fikr bormi bu murabbiy bo'yicha? Mana o'zimga ham qiziq. Ну, masalan, Bobby Robson bo'lsa, angliyachani. Agar Sir Bobby Robson rahmatli bo'lsa, uni yordamchisi Mourinho bo'lgan. Va bu javob to'g'ri. Nodir Alibekov to'g'ri javob topdi. Barcelona yutsin, Barcelona. Ajoyib bo'ldi. Bugungi kvizimiz ajoyib bo'ldi va hurmatli mehmonlar, Farox aka, Nodir aka, sizga kattakon rahmat. Batafsil javoblari uchun, shunaqa chiroyli ekspertiza uchun menimcha tinglovchilarimizga o'sha El Clasico'da haqidagi insaylar, analizi, taktikalari yoqgan. Endi xudo xohlasa bunaqa chiroyli zo'r podkastlarimiz davom ettiramiz. Umid qilaman sizga ham savollar, kvizdagi savollar yoqdi. Va agar mumkin bo'lsa, oxirgi so'zlaringiz tinglovchilarimizga va Setanta Sports telekanali va Setanta Sports Telegram kanaliga obunachilarga. Так, men boshlasam, Farux yakunlab beradi. Birinchi navbatda sizlarga rahmat, mana shunaqa interaktiv tashkil etganingiz uchun. Kvizda ham anchagina miyani qotirib qo'ydingiz. O'sha 1900-yillarga qaytib bordik. Ko'z oldidan o'sha Franco davrlari keldi. Hokazo. Lekin xursand bo'ldim. Juda qiziqarli bo'ldi. Tinglovchilarga shu narsani aytmoqchimanki, Sitantaga juda katta rahmat. Bilasizlar, shu yillar davomida Ispaniyani o'sha NTV kanallarida ko'rardik, agar imkoniyat bo'lganida. NTV ham har doim ola olmagan o'sha translyatsiya huquqlarini, lekin Sitanta bizga shunaqa imkoniyat berdiki, barcha chempionatlarini, top chempionatlarini, nafaqat futbolni, boshqa sport turlarini ham tekin ravishda mobil ilova orqali ko'rish imkoniyatini berdi. Menimcha barcha o'sha podpischiklarga ham, xususan meni o'zimga juda qulay keldi, chunki yo'lda bo'lganimda, qayerdadir ketayotganimda ham kerak bo'lgan o'yinni tomosha qila olaman va sizlarga ham qulay kelgandir. Shuning uchun sizlarga, tahririyatingizga, o'sha kompaniya holdingingizga katta-katta rahmat demoqchiman. Va podkast albatta bu fanatlar bilan interaktiv bir qismi, bizga juda qiziq. Qatnashishga vaqt ajratishga ham tayyormiz. Kelajakda boshqa klublarni fanatlari bilan ham mana shunaqa interaktivlarni tashkil etishingizga va rivojlanishingizga, o'sishingizga umid qilib qolaman va omadlar tilayman. Rahmat kattakon. Yevdakim, taklif uchun rahmat, Nodir aka sizga ham rahmat. Har doim o'zi bunday podkastlar yanada ustimizda ko'proq ishlashga bizga nima deydi, o'sha motivatsiya beradi. O'zi hozir mana savollardan ham ko'rdik, o'rganadigan narsalarimiz juda ham ko'p. Nodir akaning fikrlariga qo'shilaman. O'sha Setanta Sports o'zi O'zbekistonda faoliyatini boshlashi juda o'sha translyatsiyalarda umuman katta yangilik bo'ldi. O'sha hozirda APLni eksklyuziv faqat Setanta Sportsda ko'rishingiz mumkin, juda ham qiziyapti.
chempionat endi La Ligada hozir ko'p narsalar aniq bo'lib qoldi, lekin shunga qaramasdan El Clasico haqida gapiradigan El Clasicoga keladigan bo'lsa hamma narsa unutiladi va faqat futbol ko'riladi va o'ylashimcha mana shu El Clasicoda ham muxlislar yutishi aniq. Qaysi jamoa g'alaba qozonishdan qat'i nazar. Yevdokim sizga rahmat. O'sha Setanta Sports mana shunday podkastlarni nima deydi birgalikda o'sha olib chiqib muxlislarni ham integratsiya qilgan holda ularni fikrlarini o'qish, javob berish juda ham qiziq va Nodir aka sizga ham katta rahmat. Sizga o'sha o'zbek futbolidagi juda ham qilayotgan katta ishlaringizga omad tilaymiz. Xudo xohlasa o'sha siz tomonidan ko'tarilayotgan o'sha mavzular, qilinayotgan loyihalar albatta o'zbek futboliga juda ham katta yordam berib qoladi va o'ylayman yana tez orada albatta agar Yevdokim taklif qiladigan bo'lsa albatta yana qaytamiz va fikrlarni bildirishda davom etamiz. Hammaga rahmat. Rahmat, Farruh. Vamos. Rahmat sizlarga shirin bu bunaqa shirin so'zlar uchun va men oxirida podkast oxirida ikkita narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Bu ya'ni 2 minut oldin so'rovnomani to'xtatdim va muxlislar talqini bo'yicha Real Madrid favorit bu uchrashuvda 53% bilan va ikkinchi narsani ham aytishim kerak bo'ladi. Yaqin orada Setanta Sports translyatsiyalarda o'zbekcha sharhlovchilar ham bo'ladi va ya'ni o'zbek tilida barcha o'yinlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Barcha tinglovchilarimiz uchun rahmat, hammaga rahmat, obunachilarimizga rahmat. Farruh aka, Nodir aka, Setanta bilan bo'ling.